Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Do'stlar, o'zimizni bokschilar mana Sankt-Peterburg kubi gubernatorida do'stlar 3 ta oltin medal, shuncha 20 dan oshiq davlatlar keldi. Hammasining ichida birinchi o'rinlikda olib, O'zbekistonga o'zbeklar chempion bo'lib ketishyapti do'stlar. Hozir mana aeroport Pulkovadamiz. Yurtdoshlarimizni kuzatyoramiz. O'zbekistonda menimcha ularda dostoyni kutib olishadi. Hammasiga omad. Qolgan esa video davomida ko'rib borasizlar desa. Ketdik aeroportga. Harablar chiqib qolmaydi. Roki. Rustam, seni so'rab qoldim. Aytdim, seni yo'qligingda qursam bir turdim, barib kelding deli. Bu haqiqat bilmaydi, yozilib o'tib narsa. Aga, kompromat yo'qmi? Kompromat. Rustam menga yig'maydi, demadigan Rustam meni hali yaxshi bilmaydi. Hali savol jo'r bo'lmagan. To'g'rimi? Yaxshi, yaxshi. Agar men Samarqandga borsam sizga kiracham. Adelni. Adelni zalini ko'rsam. Ha, adel mana bas topaman, aka. Samarqandga borib. Rahmat sizlarga. Qadrli qullari, qo'llab-quvvatlaring tarafdagi hamma ko'chalar ishlarini cheksiz o'tkazdim. Buni sportni baylab qo'ymaydi. Bermaydim, bo'lmaydi. Sportni baylab qo'yib ketish kerak. Tamom ishni to'g'ri tushunishdim. Обычай, традиция бы была, да? Еще он чай дарь охлый от взял? Да, я все, вообще все. Тренер деп қойын. Давай. Жер брать снега, да? Нарубит холодный.
Sportsmenler kandı Andijondagi shamiz kelinglar mehmon bo'lib. So'ng kechyo. Topshirilar. Ani bu ro'yxat qarz emas, bu kelar. Aroqga tushib ketdi. Aga, mana xush kelibsizlar. Yaxshi bo'lyapsizlar. Rahmat, shuncha yurtdoshlarni xursand qildinglar. Kamchiliklar bo'lmadimi aga? Yo, bugun yo, Xudoga shukr. Mana har doimgidek Peter mana o'z muxlislarimiz, mana posolstvo hammasi mana kutib olishdi. Allohga shukr. Bu yog'i ham oxiri ham yaxshi bo'ldi. Mana kuzatish ham zo'r, mana hamma chiqib kuzatyapti. O'ylaymanki, biz o'zimizni shu muxlislarimizni uyaltirib qo'ymadik. O'zbekiston birinchi o'rinni oldi. Har doimgidek, yana shu narsa davomiy bo'lsin. Albatta sizlarni qo'llab-quvvatlab shu turganinglarda shunchalik sharoitlar yaratib berdinglar. Har doim uji bular ham o'rganib qoldi. Sizlarga avtobus hech narsa kerak emas dedi. Bizga hech narsa kerak emas. O'shanchim bular ham xursand, biz ham xursand. Sizlarga katta rahmat. Hamma shu muxlislarimizga rahmat. Shu O'zbekistonimizni bayrog'ini hamma joyda ko'tarib yuraveraylik. Sizlarni biz ham shu ro'za oylarda duo qilib, Xudo xolisa u yoqlarda ham borsanglar yaxshi kutib olaylik. Rahmat aka. Sog' bo'ling. Rahmat katta. Rahmat sizlarga. Xursandmiz. Lambor juda ham katta rahmat. Ana rahmatlarga o'xshagan odamni men o'zimizni yoshlar tarbiyalab, O'zbekiston bayrog'ini yuqoriga ko'tarishyapti, O'zbekistonni obro'yini butun dunyo miqyosiga ko'tarishyapti. O'zbek uchun o'zbek boksing desa, Yevropada, Braziliya, Kuba hamma tan oladi, uzun o'zbek boksi brendga aylanyapti deb uringa chiqdi. Mana shu narsa bizni juda xursand qiladi. Shu darsham shunaqa bo'lib ketaversin. Mana kecha Kubok Sankt-Peterburgda ham Sankt-Peterburg federatsiyasi boshlig'i o'zi imni ta'kidlab o'tdi. O'zbekistonni muxlislariga juda katta rahmat. Davron shu M1 arenani ham qizdirayotganlar. Birinchi uchuvchi o'zbek muxlislari deb. O'tgan yil ham O'zbekiston muxlislari birinchi o'rinni olgan. Bu yil ham shunaqa bo'ldi. Ular ham shu munosabatga qiziqib qoldi. Biz sizlarni muxlislarga har doim xursandmiz, kutamiz deyish, chunki ko'rishyapti. Bizlarning muxlislarimiz haqiqatdan arenani yondirib yuboryapti. Vaqtincha bu boshqacha deb o'zimizni sportchilarimizga ham bu juda ham nima deydi endi bu priyatnida bu mamlaka. Balishim xuddi bir o'zimizni Toshkentda bir vatanda bo'lganda o'tganday bo'lyapti-da bu narsa. Shu muxlislarga endi aytib qolamiz, o'zimiz vatandoshlarga iloji bo'lsa har doim mana shunaqa qaysi shaharda bo'lishidan qat'iy nazar kelib turib, qo'llab qo'yatilib turishsa o'zimiz bu sportchilarimiz ham yana undan ham yuqori natijalarga erisha berishadi. Rahmat. Yana bir bor. Hozir yana shuni ta'kidlab o'tmoqchi edimki, Xabarovskda ham bolalarimiz ketgan, ikkiga bo'linganmiz. Ularda bugun final. Final. Ularda ham 3 kishi finalga chiqqan. Hozir 52 kilo vazndagi o'sha Sabshayna keldi, chempion bo'pti. Hozir yana 2 ta sportchimiz bor. Ularga ham omad. Omad, ular ham chiqsa, Xudo xolasa, birinchi o'rin bo'lib kelsa zo'r bo'ladi. Xudo xolasa, ular ham birinchi o'rinlar ham bo'lsa. O'zbekiston chempion. Avvalom bu yurtdoshlar hamma aga rahmat shunchalik kelib qo'llab-quvvatladinglar. Buni hech qanaqa so'z bilan tasavvurlay ham, tasvirlab bo'lmaydi. Hali Xudo xolasa mana yozda, sentyabrda Xudo xolasa jahon chempionati Yekaterinburg shahrida bo'ladi. Boramiz, qo'llab-quvvatlaymiz. Yekaterinburg bizni kutinglar. Hammalarga rahmat. Hammalarga rahmat. Buni keyin o'zim gapirish. Yakıda. Niye? Yakıda. Tamam.
Ben bu hemen telefon bağlı. Doğru ve zilasını. Ya ya. Ben körüp duramam değilsin elinde. Nasıl lan ha maketi ya. Krasap çıkıyor. Çapın krasap çıkıyor. Bana 3'te medal, 6'te medal olup gitti. Bu da olası sentyabrda Yekaterin Bursu'ya bir çapın çempiyonatı yaparız. Yaşı yeti borçlu Özbekistan'ı yaptı. Tamam. Ama lan izgara.